Yaxshimisiz, singlim? Yaxshi, rahmat. Qayerdan qayerga qarab ketyapsiz? Rossiyadan Toshkentga. Yo'q, именно qayerdan? Moskvadan, Moskvadan. To'g'rimi? Moskva. Nechta sumka bilan chiqdingiz? 5 ta. 5 ta sumka bilan ko'rdingizmi? Mana 5 ta sumka bilan mana aziz vatandoshlar bir so'm olmasa mana singlimizni jo'natib yuboryapmiz mana aka ukalar. Mana yordamda bu aka ukalar, mana ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yaman. Murojaat qilaverasizlar, aziz vatandoshlar. Mana aka ukalarimiz, Xudo xohlasa, посадка jarayonlari tugayapti, aka ukalar. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar mana. Mana aka ukalar. Avtobuslar ideal holatda, aka ukalar. Yangi avtobuslar, aka ukalar. Mana, singlim, yoqdimi avtobuslar? Yoqdi, rahmat. Zo'r, a? Barakalaring bersin. Vatandoshlarga nima deysiz? Vatandoshlarga avtobusimiz ishonchli ekan, yaxshi ekan. Sizlarga maslahatimiz, chiqingizlar, yolg'on gaplarga ishonmanglar. Odamlar kutib oladigan bolalar ham zo'r bolalarmikan? Yordam beradi. Ha, mani naryoqdan sumkalarimgacha ko'tarib olib Ko'tarish kelishdi. ko'rdingizmi mana? Молодец. Aka ukalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar.